Tekshir bularni orasini dedi. Ovqat top dedi. Davay. Non. Non ye shuni. Panglab ketgan-ku bu. Sen shuni yeysanmi? Shu panglab ketganni yeysanmi, ey Karl? Men yeyman. Qorin och. Bo'lmishmiz-ku. Tiko, Tiko bilan bosishamiz. Tiko bilan bosamiz. Davay aravam. Karl o'tib ketamiz bulardan. Qochinglar. Qochinglar, men rolni bilmayman. Voy, brat uzr, brat uzr. Qoch endi. Qoch. Mashina. Qoch, militsiya kelib qoladi, qoch. Ana inspektor. Inspektor assalom. Qo'shdik. Street life. Ko'cha hayot. Ko'cha hayot, ko'cha sistema. Brat sizdan qolgan, mendan qolmaydi. Men hech nimani qoldirmayman. O, o'zim yozsam bo'larkan. Tam, o, men, ye, ey. Unda ham qo'yib qo'yay, men o'xshatib o'zimcha. Ona tilini biladigan bo'lmishman deb. Jag'ingni yop, yur ketdik Karl, bo'ldi, biznes qilamiz. Boylarni istaymiz. Kostyum shimliklarni istash kerak bu yerda. Kostyum shimliklar boy bo'ladi. Ko'p-ko'p pul, o'na kostyum shimlik. Davay. Kostyum shim. Brat, men sen akajonim. Ana aytdim-ku. Beradi dedimmi, beradi. Ana. Opa, 1000 so'mdan. Bu opa berdi. Opa. Biznes yomoni, ha? Akajon, 1000 so'mdan. Ana, opaga borsam bittada beryapti pul. Tam men kallaga yomon. Degani xo'ramisidan keldi. Hozir qarab turinglar-da. Qo'lingdan biznes kelmayaptimi? Biznesda ishlaring yurishmayaptimi? Sen biznesga moslashgin degan. Moslashamiz. Yurakchasini ham qo'yib qo'yamiz. Ana! Men shu narsani sezdim, bu yerdagi ko'ngli bo'sh ekan opalarni. Ko'ngli bo'sh. Shuni borib opa qiynalib qoluvdim, 1000 so'mdan berib yuboring desangiz bo'ldi, tamom, qarab turing. Ha, opajon, 1000 so'm. Ana. Ko'rdinglarmi? Ko'rdinglarmi sizlar? Berdi, ketdi. Mana qarang. Inspektor pishiq, itdan past ekansiz. Opa, opalardan so'rash kerak. Opa, opa 1000 so'mdan. Opa. Ana. Bittada beradi opalar.